Assalomu alaykum qadrli obunachilar va kanalimiz mehmonlari. Xudo xolasa temir eshik so'ragan aka-ukalarimiz uchun ikki qavatli eshiklarimizni o'rnatib bo'lib qoldik. Uchta eshik olib kelganmiz Farg'ona viloyati Bag'dod tumaniga. Kirish eshiklari ikkitasini o'rnatib bo'ldik. Bittasida ozgina chalashlari bor. Xudo xolasa kech bo'lmasdan oldin shu o'rnatilgan eshigimiz haqida sizlarga ma'lumot berib o'tamiz. Ikki qavatli eshigimiz kirish eshiklariga qilinadi. Orasida stiklovata bor. Xudo xolasa chiroyli holatda chiqdi. Mana shunday ko'rinishda bo'lgan mana eshiklarimiz. E'tibor berishlaringiz mumkin. Razmerlari yana 90, bo'yi 240 razmerda qilib berganmiz. Tepasi 30 cm promoga ochilmaydigan joyi bor. Oynakli qilib berdik, xudo xolasa. Hop, ustidagi listlarimiz 1.8 lik, orqasida shtampovka listimiz bor, 1.1 lik. Oldi mana bu tillarang joylarini gold rangdagi oynakka o'xshagan alkafondan qilib berganmiz. Zamoklarimiz o'sha zubr zamokdan, xudo xolasa yaxshi xizmat qiladi. Stoykalarimiz 8 ga 4 lik, taglari 8 lik shivillar bo'lgan. Kimga shunaqangi eshiklar kerak bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Xudo xolasa juda bir yaxshi xizmat qiladi. Orqa holatlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Ozgina qorong'i bo'lib qoldi, lekin mana orqa holati mana shunday holatda bo'ldi. Eshigimizni aylantirib rezinkalar qo'yib berganmiz. Aylanasiga xudo xolasa mana rezinkalarimiz bor. Yopilganda sovuq kirmasligi uchun vobshe rezinkalar qo'yib berganmiz. Kanalimizda yangi bo'lganlar obuna bo'lib qo'yasizlar. Bizni kuzatib boringlar. Bundanda chiroyli, xudo xolasa yaxshi eshiklar va darvozalarda tayyorlab O'zbekiston bo'ylab dastavka qilib beramiz. Voha va Toshkent bo'ylab o'rnatib berishlari kelishamiz xudo xolasa. Murojaat qilaverasizlar. Eshiklarimiz 1 kvadrat metr 1.5 million so'mdan, eni 90 bo'yi 240 joyga 3 million so'mga, uchchalasini 9 millionga olib kelib o'rnatib berdik. Aloqaga chiqaverasizlar.